Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Müslüman brotherlarım, mana hazır men Makka'daman hojilarning qabrini yonidaman. Alhamdulillah. Va mana shu yerga subhanalloh agar eslaringda bo'lsa, o'sha hoji bobo bordilar. Gilam furush, soqollari bor, bir chiroyli, nuri bor bir kishi bor edi. Alloh rahmat qilsin. Shu kishi shu yerga dafn qilingan. Allah mağfirat kısın. Endi bu benim mavzuyum. Subhanallah. Otalar için. Otalar eşitip koysun. Ben oşa Hacı babanı yakşı bilardım. Cüdem. Akıl farosatlı. Bir gapırıştı biladı. Bir odamda hürmatını bileydi. Subhanallah. Elhamdülillah. Lekin subhanallah. O'g'lini ko'rdim. O'g'li bilan suhbat qildim, ko'p suhbat qila olmadim. Nimaga men ko'p suhbat qila olmadim? O'g'lini yig'lashini ko'rib hayron qoldim. Subhanalloh. Nimaga ko'p suhbat qila olmadim? Ana endi sizlarga aytaman. Men hamdaqa gapni ko'p eshitganman. O'g'il bola onaga mehribon bo'ladi, qiz bola otaga. Lekin o'sha gapirib beryapti dadasini u ko'zdan yosh subhanalloh kamdan kam musulmon birodalar agar otasi o'lsa yig'laydi va haqqiga duo qiladi. Undaqa otalar nafaqat Makkada. Makkada aynaqa yomon odamlar ham bor. Aniq mehr oqibatsiz otalar. Bizda ham bor, yaxshi otalar bor. Farzandlarini yaxshi ko'radi, oilasini. Lekin afsus men shundan shetmanga shunaqa dars bo'ldiki, mana shu Hoji bobo o'zini oilasini yaxshi ko'rgan, farzandlarga yaxshi mehr bergan. Ana o'shaning uchun farzandlari mehr bergan otasiga. O'shaning uchun subhanalloh bir xil otalar bor. Oilasini uradi. Nimaga xotiningni urasan? Xotiningni farzandingni yonida urasan, farzanding ko'rib-ko'rib senga mehr bermaydi. Men shunaqalarni sanlayman. Uzr, chunki arab davlatlarida arablar ko'proq sanlaydi. Siz kalimasini kam ishlatadi. Bu o'sha sanlaydigan gapim. Ko'p erkaklar o'zini farzandlarini hurmat qilmaydi, uradi. Ular o'lib ketgandan keyin o'sha farzandlari ham xursand bo'ladi, "Ey, xayrat o'lib ketdi" deydi. Chunki o'sha insonlar xotinini uradi farzandlarining yonida. Nimaga xotiningni urasan? Qo'ling sinsin sani. Mazlum xotinlar turadi. Qanaqa mazlum? Masalan, xotinning hech qanaqa aybi yo'q. Oddiy, sodda xotini bor, ichib keladi. Xotinini uradi. U farzandlari yo'qni kichkina bo'lsa ham, shu balani mana bu psixologiyasida qoladi. Lekin mehr oqibat bo'lmaydi farzandda. Valloh. E ko'zingni och, qanaqa otasan, urmagin farzandingni. Ertaga o'lib ketsang, farzanding senga duo ham qilmaydi. Janozada zo'rg'a turadi. Tezroq shu janoza tugasin deydi, tezroq shu marakalarini qilay deydi, tezroq Rossiyaga ketdim, hayrat qutildim shu dadamdan deydi. O'sha alkash odam o'lsa-da, o'shaning uchun bu gapim menga qattiq tegishi mumkin. Lekin subhanalloh Allohdan qo'rqaylik, Allohdan qo'rqinglar. Chiroylik mehr beraylik farzandlarimizga, xotinlarimizni urmaylik. Xotinlarda ham urush joiz emas islom shariatda. Subhanalloh. Mana subhanalloh, Alloh rahmat qilsin. Men bu gaplarni aytmoqchi emasman, men zo'r dadaman deb. Yo'q, vallohu alam. Gap bu yerda emas. Ota o'lgandan keyin yig'lash kerak deb. Yo'q. Yig'lash bor, lekin subhanalloh. Ota nima yaxshi niyat bilan bunday shir gaplarda aytmay yig'lasa bo'ladi, lekin men shunaqa odamlarni ko'rgandaman. Farzandlar otasini yaxshi ko'rmaydi. Nima uchun? Chunki ko'chani odami bo'lgan o'shalar ana shunday. Musulmon birodarlarim, yaxshi ota bo'laylik. Farzandlarimizga chiroyli muomala qilaylik. Ertaga biz o'lsak, subhanalloh, bizni haqqimizga kim duo qiladi? Farzandlarimiz duo qiladi, subhanalloh.
agar inson o'lsa undan 3ta amali qoladi: o'qigan ilmi, qilgan amallari va solih farzandlari. Mana shu agar bitta inson namoz o'qimay o'lsa, farzandlariga hech narsani o'rgatmay ketsa, uni haqqiga kim duo qiladi? Subhanalloh, subhanalloh. La ilaha illalloh, Muhammad rasululloh. Mana men o'sha qabristondaman, mana. Mana. Subhanalloh, mana shu qabrlar. La ilaha illalloh. Alloh rozi bo'lsin sizlardan. Mendan hech kim xafa bo'lmasin. Yaxshi ota bo'laylik. Ana o'shandakin hammasi yaxshi bo'ladi. Hurmat bilan Baxtiyor Mukarramxon o'g'li, xos sizlarga Makka'dan.